Hurmatli hamyurtlar, Rossiyaning Moskva va Sankt-Peterburg shaharlaridan, shuningdek Krasnodar, Rostov na Donu, Mariupol, Novosibirsk, Samara va Orenburg shaharlaridan Toshkentga avtobus va mikroavtobus qatnovi yo'lga qo'yildi. Va siz endi yuqorida eslatilgan shaharlardan Toshkentga barcha qulayliklarga ega avtobus va mikroavtobuslarda yetib olishingiz mumkin. Ma'lumot uchun ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Yo'nalishlar haqidagi boshqa ma'lumotlar kommentariyadagi manzilda bo'ladi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Isroilni yana agentligini bildirishiga ko'ra 23-oktyabr kuni Tel-Avivdagi mudofa bo'limlari oldida, ya'ni bankomatlar oldida isroilliklar, to'g'riroq yahudiylar hukumatni Falastindagi qirg'iniga qarshi namoyish o'tkazishadi. Oqibatda esa Isroil politsiyasi va namoyishchilar o'rtasida o'ta qonli to'qnashuv sodir bo'ladi. Yenetga ishonilsa, politsiya 23-oktyabr kuni 4 soatni ichida 700 nafardan ortiq Isroil fuqarosini qamoqqa olgan. Rezina o'qlar otilgunga qadar politsiya va Benyamin Netanyahu olib borayotgan qonli siyosatga qarshi namoyishlar. Ma'lum etilishicha, Isroil poytaxti Tel-Avivni 4 ta hududida qayd qilingan. Yenet agentligining axborotiga ko'ra, ayni paytda mamlakat aholisining 72% Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyahuning islohotlaridan va boshqaruv uslubidan, shuningdek, tanlagan yo'lidan norozi. Jerusalem Post'ning statistikasiga ko'ra, 20-oktyabrda o'tkazilgan so'rovlar natijasi shuni ko'rsatadiki, Isroil aholisini bor yo'g'i 28%gina Benyamin Netanyahuni qo'llab-quvvatlaydi. Bundan shunday xulosa kelib chiqadiki, Isroilni bugungi aholisini 28% Falastindagi tinch aholini qatl qilinishini qo'llab-quvvatlaydi va Isroilni 28% aholisi qonxo'rlik, terror tarafdori hisoblanadi. Endi Isroil armiyasini janubga hujum operatsiyasi haqida qisqacha axborot beramiz. Isroilni Times of Israel agentligiga ko'ra, Isroil armiyasi bosh shtabi komandoni Gertzi Halevi 23-oktyabr kungi o'z bayonotida Tsaxalni janubga kirishga, to'g'riroq G'azoni janubiga bostirib kirishga tayyor ekanini bildirgan va Gertzi Halevini urg'u berishiga ko'ra, Tsaxalni barcha diviziyalardan ko'ra hozir G'azoda haqiqiy qirg'in uyushtirishga ko'proq 146 diviziya to'g'ri keladi va Isroil armiyasini 146 diviziyasi G'azo sektorini janubiga kirishga buyruq kutmoqda. Demak, Isroil G'azoni yo'q qilish fikridan va rejasidan hali ham qaytmadi. Endi Eronni istalgan daqiqada Isroilga zarba berishi to'g'risidagi xabarga to'xtalamiz. CNN agentligining ma'lum etishiga ko'ra, Eron Qo'shma Shtatlarni yaqin sharqdan yo'qotish uchun juda yirik armiya to'plamoqda. Qiziq tomoni shundaki, u bu armiyaga askarlarni o'z hududidan emas, balki yaqin sharqdagi guruhlar ichidan saralab olmoqda. Bilmaganlar uchun eslatma, Al-Mayadin agentligining axborotiga ko'ra, 24-oktyabr kuni Eron Suriyadagi Qo'shma Shtatlar Suriyadan tortib olib, o'ziniki qilgan Al-Omar neft koniga zarba beradi. Bundan tashqari Eron dronlari 23-oktyabr kuni Amerika Qo'shma Shtatlarini Suriyaning Xasaki viloyati janubida qat ko'targan Ash-Shaddodiy harbiy bazasiga ham hujum qilgan. IRNA agentligining 23-oktyabr kungi xabariga ko'ra, Eron Islom Respublikasi Islom inqilobi himoyachilari korpusi komandoni o'rinbosari Ali Fadavi Qo'shma Shtatlarni ham Isroilni ham jiddiy tarzda ogohlantirgan. Unga ko'ra, Eron armiyasi istalgan paytda Isroilga yirik turdagi raketalar bilan zarba berishga tayyor va armiya hozir buyruq berilishini kutmoqda. Al-Fadaviyga ko'ra, Isroil hukumati dunyoni shu bilan birga o'z aholisini aldashni to'xtatish kerak. Boyisa Isroil hukumati bayonotida G'azodan kelgan raketalarni deyarli barchasi temir gumbaz tizimi orqali urib tushirildi deyilmoqda. Biroq Isroilni temir gumbaz havo mudofa tizimlarini umuman befoyda ekanini 7-oktyabrdan buyon butun dunyo guvohi bo'ldi. Agar Isroil Hamasni hamma raketasini urib tushirgan bo'lsa, undan nima uchun har kuni Isroilni turli hududida, shuningdek, poytaxti Tel-Avivda portlashlar qayd qilinmoqda? Negaki, Ali Fadaviyga ko'ra, Hamas Isroilni temir gumbaz tizimi ham ojiz bo'lgan raketalarga o'tdi va Tel-Aviv o'z fuqarolariga to'g'risini, ularning hayoti bundan buyon jiddiy xavf ostida ekanini aytishi shart. Endi Yevropa Ittifoqini Ukrainaga 500 million yevrolik yordam berishdan
ishdan bosh tortganiga oid xabarga o'tamiz. Bloomberg agentligiga ko'ra 23-oktyabr kuni Jozef Borrell Kiyevga chuqur hamdardlik bildirgan. Sababi Yevropa ittifoqi Ukraina uchun ajratilayotgan navbatdagi 500 million yevrolik qurollar yordam paketi borasida kelishuvga erisha olmadi. Aniqrog'i Yevropa ittifoqi tarkibidagi davlatlar Kiyevga pul berishga qarshi chiqdi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.